Och, och, ichida nimasi bor ekan? Och, och. Mana material zo'r ekan. O'zbekiston hamma narsasi material. Yaxshi qilyapsizlarmi? Paxtasi juda. Buni qaranglar. Nargis qizniki. Ana beqasamlar. Beqasam tunlar kiyib, Boqmaning. chamani yondirasan, chiqarib bering, chiqarib. Nargiz. Nima qilardingiz? Sizlarga pijama. Mana bu uyda kiyarmilu, bu ham pijamaga o'xshagan. Xo'jalik rosa yaxshi bu ham. Ha, Anaqa shtatlikmi, bilmayman. Qirg'izistondan olib keluvdim. Rosa yaxshi, uyda kiysa ham bo'laveradi. Raplinmi? Futbolkasi kalta. Ha, pijamali. Chindan ham yaltiryapman. Вообще zo'r ekan. Eh, Nargis, aylaning, aylaning, eh. Buni orqasini nima qilib qistirdingiz? Oldingiz o'smaroq? E, zo'r bo'pti. Shu men aytgandim o'sma ekanmiz deb. Chiqishga ko'p bo'lsa kerak. Biz Assalomu alaykum.